5-7 mart kunlari Berlin shahrida ITB 2024 xalqaro turizm yarmarkasi bo'lib o'tdi. Unda dunyoning 170 ta davlatidan 5500 ta turizm, gastronomiya, logistika, turizm texnologiyalari kabi sohalarga ixtisoslashgan yirik kompaniya va firmalar, xalqaro ekspertlar qatorida O'zbekiston Respublikasi Ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish va iqlim o'zgarishi vazirligi huzuridagi Turizm qo'mitasi raisi boshchiligidagi mamlakatimiz delegatsiyasi ham ishtirok etdi. Elchixonamiz ko'magida tashkil etilgan 150 kvadrat metrdan ortiq maydonda joylashgan O'zbekiston milliy stendida mamlakatimizning 30 dan ziyod sayyohlik kompaniya va firmalari yurtimiz turizm imkoniyatlarini namoyish qilishdi. Mamlakatimiz milliy stendida O'zbekiston turistik salohiyatiga bag'ishlangan videoroliklar, ko'rgazmali suratlar, gastronomik va boshqa turli sayyohlik imkoniyatlari namoyish etildi. Ayniqsa mamlakatimizdan tashrif buyurgan san'atkorlarning badiiy chiqishlari yurtimiz boy madaniyati va san'atini jonli namoyish etishga o'z hissasini qo'shdi. Yarmarkaning birinchi kuni O'zbekiston stendiga BMTning butun jahon turizm tashkiloti bosh kotibi Zurab Pololikashvili ham tashrif buyurdi. U ko'rgazmada ishtirok etayotgan o'zbekistonlik kompaniyalar bilan qiziqdi. Shuningdek, ko'rgazmaning bu yilgi rasmiy mehmon davlati Ummon sultonligining turizm va madaniy meros vaziri Salom ibn Muhammad al-Maruki ham mamlakatimiz turizmiga qiziqish bildirdi. Yarmarkaning ikkinchi kunida Turizm qo'mitasi raisi Umid Shadiyev, mamlakatimizning Germaniyadagi elchisi Dilshod Axatov hamda Bavariya federal o'lkasi oziq-ovqat, qishloq xo'jaligi, o'rmonchilik va turizm bo'yicha davlat kotibi Hubert Bittelmayer ishtirokida soha bo'yicha hamkorlik yuzasidan uchrashuv bo'lib o'tdi. Shu bilan bir qatorda yurtimiz sayyohlik firmalari vakillari xalqaro hamkorlikni yanada kengaytirish hamda turizm oqimini oshirish maqsadida bir qator B2B uchrashuv va muzokaralar o'tkazdilar. Biz uzoq yillardan buyon O'zbekistonning Dollars Travel sayyohlik kompaniyasi bilan muvaffaqiyatli hamkorlik qilib kelmoqdamiz. Shaxsan o'zim 17 yildan buyon turizm sohasida faoliyat olib boraman. O'zbekiston germaniyaliklar uchun ajoyib sayyohlik maskani sanaladi. Qadimiy shaharlari, cho'l va tog'lardan iborat go'zal tabiati, tansiq taomlariyu iliq chehrali insonlari sabab mijozlarimiz biz taklif etayotgan turlardan doim mamnundir. Ushbu yildagi yarmarkada hamkorlarimiz bilan yangi rejalar haqida kelishib oldik. Bu yil İpak yo'li bo'ylab dastlab O'zbekiston va Turkmanistonga, keyingi yil esa Farg'ona vodiysi orqali bular qatori Tojikistonga ham sayohat uyushtirishni rejalashtiryapmiz. Nashriyotimiz asosan turizm sohasi bo'yicha kitoblar nashr etadi. Shulardan biri bugun biz taqdim etayotgan Markaziy Osiyoning barcha mamlakatlariga borish istagida bo'lgan sayyohlarga mo'ljallangan Markaziy Osiyo nomli qo'llanmadir. Mazkur kitobning har bir davlatga, ya'ni O'zbekiston, Tojikiston, Qozog'iston, Qirg'iziston va Turkmanistonga bag'ishlangan maxsus alohida nashr etilgan ham bor. Bu kitoblarimiz Germaniya, Avstriya va Shvetsariya davlatlarining kitob do'konlarida sotiladi. Biz bu orqali Markaziy Osiyoga sayohat qiluvchilarga yordam beramiz. Kitoblarimiz har bir yoki bir yarim yilda eng so'nggi ma'lumotlarni jamlagan holda yangi nashrdan chiqadi. Ma'lumot o'rnida dunyo turizm sanoatining eng yetakchi yarmarkasi sanaladigan ITB Berlin xalqaro yarmarkasi 1966 yildan buyon o'tkazib kelinadi. Yarmarka doirasida nufuzli xalqaro ITB Berlin kongressi ham bo'lib o'tdi.